если сейчас Харбор, ну, бо я тогда ты дыге брыктрып чего дыгмана. Он еще шунге. Айди дан дыгмана. Локс дин бирамс. Он дыгмана ikide болып калды. Ateşimiz. Mesela klası da Utrayers. Ana demek. Sahfanı yangılıp görsek, ama ne demek kuzlengen netice. Ve yerli eriştik. Hadi yapışıp kaldı. Bunu yalnız doğrulayız. Avval mana shu hammasidan demak article blokni olib tashlaymiz. Buni biriktirib chiqamiz TD-larga. ID'da bunu ya bunu ya ve stili açıp getti hazır. Şansı bölüş gereği edin. Yarlı. Kip kaldı endi. Bu itarlishlar self padding yordamida amalga oshiriladi. Mana self padding demak, biz avval cell spacing 5 piksel qilib ko'ramiz. Mana demak, bu zo'ro itarlishlar yuzaga keldi. Rasmimizdagidek ko'rinish. Deyarli hozir shu ko'rinishga ega bo'ldik. Endi menyumiz ustida ham ishni boshlasak bo'ladi hozir. Juda chiroyli bo'ldi menimcha, hozir o'zimga ham yoqayapti ko'r. Endi menyu ustida ishni boshlaymiz. Menyumizni background demak qora rangda ekan. Photoshopda menyuni ham qirqib olamiz. E'tibor bergan bo'lsangiz, mana bu yerda menyu ozroq orqasini ko'rsatadigan usulda qilingan. Agar bunday qiladigan bo'lsangiz, sal ko'proq hajm oladi yaxshisi. Biz bu narsadan ayni paytda voz kechgan holda shunchaki mana bu yerdagi sizdan foydalanamiz.
menu, background. Okay. The CSS getting like hop get can again. Menu chin as rather again band. Horizontal menu. Nav deb belgilaymiz. Background image browse. Yaltiroq yo'q bu emas, mana. Background mana repeat x things. Control S. Hozircha yopib turamiz shu yerda. Daxlamiz demak. Table'imizga o'sha class stilni berib qo'yamiz. Nav. Ha, aytgancha bu to'laligicha faqat menyu o'zi kemas, balki menyu joylashgan tablitsaga fon bo'lish kerak edi biz. Sal adashibmizmi? Buni tekshirib ko'ramiz. Qo'yib ko'rdik hozircha. Asosiy table'dan borderni olib tashlash vaqti keldi shekilli. O'tiraga olamiz va yangilab ko'ramiz. Qandaydir bo'g'i quroqdek ko'rinyapti nazarimda. Bunday qanday ekan? Bunday bo'lsa shunaqa qaroq rangda ekan. Endi menyu yozuvimiz ko'rinmayapti. Demak, nuqta nav nuqta deymiz. Yo'q, A deymiz. A ham standart so'z xuddi P ga o'xshab linklarni bildiradi. A link link qilingan so'z. Demak, color maqolam CC deymiz. Shuni yopamiz. Nav deymiz. A 2 nuqta over deymiz. Bu sichqoncha ustiga olib borilgan holati bo'ladi linkda demak. Color oq deymiz. Tekshirib ko'ramiz, ta'sir qilish kerak chunki biz navga tobe qildik ushbu stillarni. Nav esa biriktirilgan avvaldan. Hover'ini aytmasak ey ishlayapti. Mana navda oltin nuqta qo'ymagan ekanmiz. Buni yangilab ko'ramiz. Thank you.